Rostdan ma? Ahmoq, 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 shunaqayam bo'ladimi? Va, Shu 2 mil. narsa uchun 140 000 sarflaymanmi? Olishim kerak edi. Endi hechqisi yo'q. Lekin nima uchun endi bunaqangi? Odam ko'p joyda uchrashyapmiz. Asabiylashyapman. Jonli efir qilaman. Hammaga salom. Sizlarni sog'inib qoldim, shunga yana efirdaman. O, bu bolani taniyman. Kim u? YouTubermi? A, anumi? Pul uchun bir-birini go'shtini yeydiganlar. Pakoni nima qilgani esingdami? Sinfdoshini sotganini aytyapsanmi? Odamlar man haqimda xohlaganini gapirishadi. Mashhurlik doim ham yaxshi emas menimcha. Qo'llab turganingiz uchun kattakon rahmat. Voy, sizni muxlisingizman. Hamma videolaringizni ko'rganman. Maylimi,